Sudokuda bitta katta kvadrat bo'ladi. 9 ga 9 bo'ladi, ya'ni bu yoqdan ham 9 ta, bu yoqdan ham 9 ta. Ichida esa yana 9 ta kvadrat bo'ladi, ya'ni bitta mana bu kvadrat, bitta mana bu kvadrat, bitta bu va shunaqa ketaveradi. Har bitta shunaqa kvadrat ichida yana 9 tadan kichkina kvadratlar bor va ularning ichiga sonlar yozilgan. E'tibor bersanglar, ba'zi kvadratlarning ichida son bor, ba'zilarida yo'q. Va biz qilishimiz kerak bo'lgan ish bu shu kvadratlarni to'ldirib chiqish. Kataklarni sonlar bilan to'ldirishda bitta qoidalar bor. Hozir shularni sizlarga aytib o'taman. Birinchisi, mana bunaqa 9 talik kataklarda faqat 1 dan 9 gacha sonlar qo'yilishi mumkin. Sonlar 1 dan 9 gacha faqat bir marta qaytarilishi kerak. Har bitta vertikal va har bitta gorizontal qatorda bitta son bir marta qaytarilishi kerak. Kelinglar, endi sizlar bilan kataklarni to'ldirishni boshlaymiz. Xohlagan soningizdan boshlasangiz bo'ladi, lekin eng osoni shu eng ko'p uchratilgan sonni topib olasizlar. Masalan, bu yerda eng ko'p yozilgan son bu 8 bo'ladi. Shuning uchun ham 8 dan boshlaymiz. Qaraymiz, qaysi 9 talik katakda 8 yo'q. Bu yerda bor, bu yerda ham bor, ammo bitta yo'q. Shuning uchun ham shu kataga biz 8 qo'shishimiz kerak. Ko'rib turganinglardek, bu yerda faqat bu katak bor, bu katak bor. Shu ikkalasidan bittasiga qo'shishimiz kerak, lekin qaysi biriga qo'yamiz? Qaraymiz. Masalan, bunda bu yoqda bitta 8 bor. Demak, bu yerda qo'ya olmaymiz. Bu ikkinchisi esa bu yerda bitta yo'q, bo'm-bo'sh joy. Bu yerda ham 8 yo'q. Shuning uchun ham bu yerga 8 qo'ysak bo'ladi. Aytganimdek, bu qatorda faqat bitta 8 bo'lishi kerak va bu qatorda ham faqat bitta 8 bo'lishi kerak. Bu yerda bitta, bu yerda ham bitta. Mana, любой 8 ga qaranglar, bu yerda, masalan, o'zini qatorida faqat bitta 8 bu. Bu yerda ham faqat bitta 8, boshqa joylarga 8 qo'yilmaydi. Endi 5 larni yozib chiqamiz. Hozir 5 lar bu yerda, mana bitta yo'q va bu yerda yo'q. Xo'p, bu bundoq yopiladi, bu yoq yopiladi, bu qator ham yopiladi, chunki bu yerda 5 bor va bu qoladi. Bu yerga 5 yozamiz. Дальше, bu yoq yopildi, bu yoq ham yopildi, demak, mana bu yerga 5 qo'yamiz. Keyinchalik hammasi to'lishib boshlagandan keyin logika bilan ishlasalar ham bo'ladi. Masalan, mana bunaqa kataklarda aytgandek, 1 dan 9 gacha sonlar bo'lishi kerak, va ular qaytarmaslik kerak dedim. Bu yerda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yo'q ekan, значит, bu yerga 7 bo'ladi. Bu ham 1 dan 9 gacha sonlar bo'lishi kerak va ular qaytarmasligi kerak. Masalan, 1, 2 yo'q, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ya'ni hozir sizlar bilan 2 bilan 9 qo'yishimiz kerak bo'ladi. Bundoq qaraymiz, bu yerga 2 qo'yamizmi, 9mi? Endi tepaga qaraymiz. 9 bor ekan, значит, 2 ni qo'yamiz. И bu yerda avtomatik 9 bo'ladi.